Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari, e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Fransiya shaxsiy rekordni o'rnatdi. Didier Deschamps shogirdlari o'z darvozasidan birorta ham to'p o'tkazib yubormasdan yana bir bor g'alaba qozonishdi. Uch ranglilar Euro 2024 saralashida Irlandiyani mag'lub etishdi. 19-chi va 48-chi daqiqalarda Orlen Chomini va Markus Thuram raqiblar darvozasiga gol urishdi. Fransuzlar ketma-ket 5-chi o'yinda g'alaba qozonishdi. Bu terma jamoa uchun shaxsiy rekord deya qayd etadi Opta. Qolaversa jami 16 yil ichida birinchi marta ketma-ket 5-ta o'yinda darvozasi daxlsizligini saqlab qoldi. Fransiya terma jamoasi 15 yoshga bilan saralash guruhida ishonchli tarzda peshqadamlik qilmoqda. Navbatdagi turda amaldagi jahon vitse-chempionlari Niderlandiyaga qarshi safarda o'ynaydi. O'yin 13 oktyabr kuni bo'lib o'tadi. Messi terma jamoasi safidagi gollar sonini oshirib bormoqda. Jahon chempionati 2026 saralash bosqichi doirasidagi o'yinda Argentina terma jamoasi Buenos Airesda Ekvador terma jamoasi bilan uchrashdi. Mezbonlar 1-0 hisobida minimal g'alabani tantana qilishdi. Amaldagi jahon chempionlari safidagi yagona golni Amerikaning Inter Miami klubida o'ynayotgan 36 yoshli yulduz Lionel Messi kiritdi. Uchrashuv oxirlarida jarima zarbasini hujumchi samarali tarzda golga aylantirdi. Bu top Leo uchun terma jamoa libosidagi 104-chi gol bo'ldi. Lionel Scaloni shogirdlari navbatdagi o'yinni safarda Boliviyaga qarshi o'tkazishadi. Uchrashuv 12 sentyabr kuni bo'lib o'tadi. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsentlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Messi bizni saralashda qiyin o'yinlar kutmoqda. Argentina terma jamoasi yetakchisi Lionel Messi jahon chempionati 2026 saralash bosqichi doirasidagi o'yinda Ekvador terma jamoasi ustidan qozonilgan g'alaba haqida fikr bildirdi. Bizni saralashda qiyin o'yinlar kutmoqda. Bu Ekvadorga qarshi xuddi shunday o'yin edi. Men biroz charchadim, lekin o'zimni juda yaxshi his qilyapman. Argentina amaldagi jahon chempioni, shuning uchun hamma bizni mag'lub etishni xohlaydi. Biz kurashni davom ettiramiz va keyingi jahon chempionatiga tayyorgarlik ko'ramiz deya 36 yoshli hujumchining so'zlarini keltiradi Albiceleste matbuot xizmati. Uchrashuv Argentinaning 1-0 hisobidagi minimal g'alabasi bilan yakunlandi. Yagona golni Messi 78-chi daqiqada jarima zarbasidan kiritdi. Bu gol hujumchi uchun jamoadagi 104-chi gol bo'ldi. Xavi Felixga asosiy tarkibdan joy kafolatlamadi. Barcelona bosh murabbiyi Xavi Hernandez yangi kelgan Joao Felix o'z o'yini bilan boshlang'ich chiziqdan joy olishini istamoqda. Atletico Madrid hujumchisi bilan shartim imzolash g'oyasini Barcelona prezidenti Joan Laporta faol ravishda ilgari surdi va yozgi o'yinining so'nggi soatlarida Kataloniya klubi futbolchini ijaraga olishga muvaffaq bo'ldi. Jurnalist Ivan San Antonio'ning so'zlariga ko'ra, ko'k kanoniklar bosh murabbiy Xavi Laportaning xohishiga qaramay Felixni asosiy tarkibda kafolatlangan o'ringa ega bo'lmasligiga ishontirgan. Eslatibdamiz, Barcelona 23 yoshli portugaliyalikni sotib olish shartsiz mavsum oxirigacha ijaraga oldi. Al-Ittihod Saloh variantiga yanvarda qaytadi. Al-Ittihod Liverpool hujumchisi Muhammad Salohni o'z safiga jalb qilishdan to'xtamaydi. Misrlik futbolchi transfer uchun Al-Ittihod katta summa to'lashga tayyor bo'lishiga qaramay, futbolchi Saudiya Arabistoniga ko'chib o'tmagan. Sky Sport xabariga ko'ra, Saloh bo'yicha muzokaralar yanvar oyida tiklanishi mumkin. Saudiya giganti Premier Liga yulduzini taklif qilish g'oyasidan voz kechmaydi. Shuning uchun u kelasi yil kelishuvga erishishga harakat qiladi. Ehtimol yozda, agar qishda yana kelishuvga erishilmasa. Transfer Market ma'lumotlariga ko'ra, Muhammad Saloh 65 million yevroga baholangan. Ammo Al-Ittihod 200 million yevro to'lashga tayyor ekani haqida mish-mishlar tarqaldi. Thiago Alcantara Barcelonaga qaytishi mumkin.
Liverpool yarim himoyasi Thiago Alcantara Barcelona'ga qaytishi mumkin. 32 yoshli futbolchining Kataloniya klubiga o'tishi o'tgan yozda qizg'in muhokama qilingan, biroq u aniq ma'lumotlarga to'g'ri kelmadi. Yarim himoyachi Angliyada qoldi. Alcantara kelasi yozdayoq erkin agentga aylanishi mumkin, chunki uning Liverpool bilan amaldagi shartnomasi mavsum oxirida tugaydi. Mundo Deportivo xabariga ko'ra Barcelona Thiago'ga da'vogarlar qatorida qolmoqda. Agar u Mersisaliklar bilan shartnomani uzaytirmasa, Kataloniyaliklar o'z tarbiyachisini tarkibga taklif qilishi mumkin. Thiago Alcantara 2013-yilda ko'kaloniyaliklar safini tark etgandi. Ispaniyalik futbolchi 2020-yildan beri Liverpool sharafini himoya qilib kelmoqda. Navas Al-Hilol taklifini rad etgani ma'lum bo'ldi. PSG darvozaboni Keylor Navas Al-Hilolga o'tishi mumkin edi. Portugaliyaliklar boshqaruvchisi Luis Enrique kostarikalik futbolchiga ishonish niyatida emas. Klub rahbariyati esa 36 yoshli darvozabon bilan xayrlashishga tayyor edi. Le Parisien xabariga ko'ra Al-Hilol yozda Navasni o'z safida ko'rmoqchi bo'lgan, biroq futbolchining shaxsan o'zi bu taklifni rad etgan. Chunki u Parijdagi hayotdan ko'ngli to'lgan. Keylor Navasning shartnomasi kelasi yilning o'rtalariga qadar tuzilgan. Tajribali futbolchiga da'vogarlar orasida Inter ham paydo bo'lgandi. Modrić Jude meni hayratda qoldirdi. Real Madrid yarim himoyasi Luka Modrić Jude Bellinghamning o'yini haqidagi taassurotlar bilan o'rtoqlashdi. Aytishim kerakki, Jude meni hayratda qoldirdi. Uning iqtidorli ekanligini hamma bilar edi. Lekin siz u bilan shaxsan tanishganingizdagina uning imkoniyatlarini to'liq anglab yetasiz. Bellingham juda iqtidorli futbolchi, unda o'yin hissi bor va u xohlagan narsaga erisha oladi. Oldinda uni ajoyib karyera kutayotganiga ishoralar ko'p deya Modrić so'zlarini keltiradi Madrid Extra. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.